O'tirib turolmayman, oyoq qolganmi o'tirib turadigan. O'tirishim mumkin lekin. Ha ha, o'tiring. O'tirsa keyin Tez kimdir tez ko'ndir, aynanay. Menga qara, jon qizim, meni azoblarga tashlamagin. Men halol peshona terim bilan sizlarni boqib katta qilganman. Men topganni ko'rgin. Gapimiz qovushib qoldi. Shuni bir ko'rgin. Bu taqdirda bu. Bu qo'y bo'lsa ekan, yoqmasa olib chiqib sotib yuboraversang. Bu ketmaydi bu. Kelsin, shu bir ko'rgin. Menga ham, senga ham foydasi bor. Ikkovimizni ham xizmatimizni qiladi. Nomer bormi? Bor. Jonim, quyasizmi? Hozir sabr qilib turing, qonimni quyib beraman, uka. Gaplashing, o'zingiz gaplashing, gaplashing. Hozir, hozir hal qilyapmiz. Hozir. Alo, Lisaxon. Jonim, keling. Aytgan manzilimga, ha? Bo'pti, kutyapmiz. Xo'p, qizlarim ko'rmoqchi. Endi ko'chada ko'rishib yurishimiz uyat endi. Keling. Kelyapti. Hozir bir ko'raylik endi, xo'p. Bir Voy, ko'raylik. ko'rsang ko'rgulik. Yo'q, e. Mana shuni archib berasizmi? Siz po'chog'i bilan yeyvering. Yo'q, hech. Hozir, hozir o'zim archib bering. Archib bering, hozir. Jonim. Voy, o'ling. O'tiring. Voy, O'tiring. o'ling. O'tiring. Oh, Voy. o'tiring, o'tiring, o'tiring. O'tiring, o'tiring. Как вы? O'tiring. Yaxshi, yaxshi. А это кто? Э. Бабуль? Voy. Здравствуйте. Ay, otangni kallasi ishlaydimi o'zi? A, bu yoshda bunaqa yoshi bilan o'ynashish, bu o'lim bilan tugaydi. O'lsa o'lar, yana bitta olaman. Hozir qayerda boraman? Buni qara, buni qara. Ota. Buni qara. Ey, Здравствуйте. sochni o'zi bir san'at asari. A, bu nevarangiz qatori-ku, o'layni. Bu nevara qatori emas. Ha? Yaqinda plastik operatsiyadan chiqqan. Sal o'ziga qarab yuradi. Aba, o'lay. Да. Ozgina o'ziga qaragan. Пластический operatsiya qilganman. Voy, abdini qara. Ey, meni qayrim kam shundan. Bundayroqqa o'ting bir, ikkovimiz bunday bir suhbatlashaylik. Meni bir yaqindan ko'ring, jonim. Masofadan gaplashaylik. Meni sog'lig'im ko'tarmayapti. Xushbo'y atirlarga chidalmayman men. Asalim, a, men ham shunday plastik operatsiya qilsam, bundan yosh bo'laman, aynanay. Siz ham shunday torttirsangiz tugaysiz. Sen jarohatlaringiz bitmay topganimiz dori puli bo'ladi. Unday qilmang. Dada, bir bitta keling. Mana endi qizim chaqirdi ya. E, o'yla, ersirama ya. Ay! Ey, o'zing tenging topsang bo'lmaydimi? Hay, hay, hay. Qon bosimini oshirib Hay, hay, yuborasan. hay, hay. To'xtab, to'xtab. Nariroq turing, Dadam navbat. hal qiladi, dadam hal qiladi. Jaja. Ey, Dada, dada kerak emas, bu yoshini turishini qarang. Men senga shart qo'yaman, bolam. Meni bo'lsin desang, garoq ko'ylakka uylantir. Meni o'lsin desang, ipak ro'mollikka uylantir. Qaysi ma'qul senga? Qarang, ota, bunday qilaylik. Ikkinchisi ma'qul. Ota, qarang, bitta shart qo'yaylik. Ha. Ikkalasi ham sizga choy qo'yib uzatsin. Qaysini choy qo'ygani yuragingizga jiz etsa, yoqsa, o'shani oling, jon ota. Choy Ha? qo'yish. Ha, choy qo'yib bersin. Nima deding? Choy qo'yib beringlar bitta bitta otamga choy. Otam o'zi biladi. Ha, men joy Ota, qo'yinglar keling. deb- Yo'q, joy emas, Voy, choy. voy. Choy ichaylik. Voy, yer yuzida bitta erkak men qolganim yo'q-ku. O'sha yerda o'tirib turing. Qarang, siz birinchi choy qo'yib bering. Ota, o'tiring, o'tiring, o'tiring. Bitta Bay, qo'yib bay, berasizlar. bay, bu talash bo'lganimni marhuma onang ko'rmadi-da. Ushlab turing. Mana. Mana choy, qarang, qarang, ota, qarang.